Mana keyingi misolga qaraymiz. Bu demak ko'p xatlarga doir misol bo'lyapti. Qanday qilib ishlaymiz? Agarda mana shu tenglik to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, a'ning qiymatini topishimiz kerak. Nima qilamiz? Mana buni maxraj qilib berib yuboramiz bunga. Ko'paytiradigan bo'lsak, qarang. Nima qilamiz? Minus 8x minus 3 ni ko'paytirishimiz kerak mana buni maxrajga, ya'ni ax minus 2 ga bo'lyapti. Va mana bu minus 53 bo'ladi. Bu nima bo'ldi? Mana shu mana buning, demak, ikkinchi tenglikning o'ng qismining surati bo'lyapti. Shu suratni hozircha hisoblab olamiz. Suratni hisoblaydigan bo'lsak, nima qilamiz? Qafslarni ochib chiqamiz. Ochadigan bo'lsak, minus 8a x kvadrat bo'ladi. Ya'ni minus 8x ni bunga ko'paytirdik. Nima qilamiz? Har biriga ko'paytirib chiqamiz. Minus 8x minus 2 ga ko'paytirsak, qo'shilgan 16x bo'ladi. Va minus 3 ni ax ga ko'paytiradigan bo'lsak, minus 3ax bo'ladi. Minus 3 ni minus 2 ga ko'paytirsak, 6 bo'ladi. Va 53 ni ayirib qo'yamiz. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, minus 8x kvadrat turadi o'zi. Va mana bundan ikkalasini xni qasdan tashqari chiqaradigan bo'lsak, nima qoladi? 16 ayrilgan 3a ko'paytirilgan x bo'lib qoladi. Va mana buni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, ayrilgan 47. Bu nima? Bu ikkinchi o'ng tenglikning o'ng qismining surati bo'ldi. Ikkala tomonni yozib olaman, qarang. 24, demak 24, 24 x kvadrat qo'shilgan 25 x ayrilgan 47. Maxrajda ax ayrilgan 2 barobar bo'lyapti. Mana bunga minus 8 ax kvadrat qo'shilgan 16 ayrilgan 3 a ko'paytirilgan x ayrilgan 47 bo'ldi. Va maxrajni yozadigan bo'lsak, maxraj yana shu narsa, ax ayrilgan 2 bo'lyapti. E'tibor bering. Mana bu ularni tashlab yuborishimiz mumkin, sababi mana bu yerda aytilgan. X bunga tengmasligini berish maqsadi sababi mana shuni tashlab yuborishimiz mumkin. Aniqrog'i maxraj 0 ga teng bo'lmasligini aytish maqsadida yozib qo'ygan mana bu teng emas deb shu. Xo'p, qarang. Nima qilamiz? Bu ayniyat deyiladi, ya'ni ayniyat deyilganda tenglikni ikkala tomonini bir xil qilamiz. Ya'ni nima degan? Mana bu x ning kvadratini olsa necha? Nima turib? Minus 8 a turib, to'g'rimi? Minus 8 a. Ya'ni mana bu x kvadratni oldida, buni x kvadrat oldida, buni x ni oldida va buni x ni oldida nima turgan bo'lsa, o'shalarni moslarini tenglashtiramiz. X kvadratni oldida bu 24 turibdi, demak minus 8a 24 ga teng bo'lishi kerak. X ni oldida 16 ayrilgan 3a turibdi, demak bu nechiga 25 ga teng bo'lishi kerak. 47 o'zi 47 ikkalasi nima bo'lib turibdi? Teng bo'lib turibdi. Bundan ani topadigan bo'lsak nima bo'ladi? Minus 3 ligini topish muammo emas. Ana endi mana bunga qo'yib tekshirib ko'ramiz. 16 da minus 3 ni minus 3 ga ko'paytirsak 9. 9 ga 16 ni qo'shamiz, 25 bo'ladi. Demak, a ning qiymatini biz to'g'ri topibmiz.